Buxoro shahrining Abdurahmon jomiy ko'chasidagi ko'p qavatli uylarda yashovchi aholini 15 yildan beri qiynab kelayotgan muammolar talaygina. Pastki qavatlardagi xonadonlar badbo'y hiddan aziyat chekishsa, yuqori qavatdagilar qishda chaki o'tishidan bezor. Suv to'lib ketgan. Kanalizatsiyani axlatlari shunday qurbaqaday sayrab yuribdi. Nimaga kirib bo'lmaydi? Men birinchi etajda turaman, bizani uyga umuman kirib bo'lmaydi, sassig'idan. Hojatxonaga kirib bo'lmaydi. Uylarga kirib bo'lmaydi. Hozir bu yoqda suvni to'lgani bir yo'q. Shunda hamma joyla pashsha bo'lib ketgan. Uyda 4-chi etajda yashayman. Shunday pashsha, shunday pashsha. Menda faqat tomdan jalb bo'ladi. Chunki 5-chi etajmiz-ku. 5-chi etaj. Hamma 5-chi etajlardagilar tomdan nima bo'ladi? Qishga chiqib ketamiz uydan. Endi bu yil endi ikkita bolalik bo'ladi, men qulay chiqib ketaman uydan da. Yana shuncha narsani ko'chirtirish. Ha, atapleniya yo'q. Bitta nima, diskimda qaynoq, lekin boshqa ikkita uy koridorda yo'q. O'tirib, o'tirayotgan holat yo'q. Ha, ijaraga chiqib ketaman men. Lekin pulga kelganga har kun 1 million 1 million to'laymiz, hammani uydan chakka o'qidi. Atapleniya ishlamaydi. Aslida barcha muammolar mavjudligida yechim izlanavermagach, yana ortaveradi. Suv oqimi qaramaydi, sovuq suv yorilgan dedi, 5-6 metr joyini almashtirish kerak dedi, suv chiqib domni tagiga ketib yotibdi. Necha marta bordik, aytdik, bir yekka shirkatga aytdik ham qilmaydi hech qaysi. Dahandilar tashab ketdilar. Aholining muammolariga yechim izlab mutasaddilarga mikrofon tutdik. Haqiqatan ham tashqarida kanalizatsiya 5 don sentralni zator bo'lgandi. Hozir bu sovuq suv katta liniyasi ham yorilgan beri, katta liniyasi. Vada kanalga aytdik, uni qozib taxlaydi. Mana undan avval kelib rezin berib ketdilar. Keyin yana kelib almashtiramiz dedilar. Ular sizga qandaydir javob aytishdi. Qachon qilamiz deb aytdi. Qachon? Ertaga endinga taxlaymiz debdi, qozishga to'g'ri keladi debdi. Sentralni turib, o'shani yaqinga taxlaymiz debdi. Kimdadir qish vaqtiga atalmay yo'q desa, kelib men taxlab ketganman. Hozir ikkita tonna suv yetadi, 10-chi kvartiramiz, 40-chi kvartira. Biz buni ro'yxatga olib 10 sentyabrdan boshlaymiz. Bunday va'dalar juda ko'p berilib, amalda isbotini topmagani uchun aholida ishonch yo'qolgan. Shu sababli biz aytilgan so'z otilgan o'q qabilida ish tutib, aytilgan muddatdan so'ng ushbu mavzuga yana qaytamiz. Muhiba Allayeva, Sherzod Shamsiyev, Markaziy studiya.